Salam tomoshabin do'stlar. Sizlar bilan Google kartasidagi sirlarni o'rganishda davom etamiz. Do'stlar, sizlar hozir ko'rib turgan bu surat nimaniki ekanligini o'z taxminlaringizni kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Video yoqqan bo'lsa like bosing va kanalga podpisatsiya bo'lib qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'ying. Shu orqali kanalga chiqqan videolarni birinchilardan bo'lib ko'rish imkoniyatiga ega bo'lasiz. E'tiboringiz uchun rahmat.